Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi robbil alamin val oqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Muhtaram ahli iymon, mu'min musulmonlar. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, astaezu billah. Bismillahir Rahmanir Rahim. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ Yani biz insanını aziz ve mukarram, muhterem kılıp yarattık deyip Allah Kur'an-ı Kerim'de bayan etedi. Elbette cemiyetteki her bir insan, insanga bölgen hürmet, izzet-u ikram, elbette kulumuzdan kilgençe buranın ağırını yengil kıladigen bulsak, birovni mushkulni oson qiladigan bo'lsak, Allohning roziligini topib, dunyo oxirat saodatiga erishamiz. Shuning uchun ham payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning ulug' bir hadisi shariflari bor. Khayrun nas man yanfa'un nas sadaqa rasululloh. Insonlarning eng yaxshisi odamlarga manfaati yetadigan insonlarga yordami yetadigan inson Xudoy taolo yaxshi ko'rgan banda ekanligini bayon etadilar. Shuning uchun azizlar, bugungi kunda hayotimizda, jamiyatda mana shu ishxonamizga, o'quv maskanlarimizga kelinki hayotimizda lozim bo'lgan bir yo'lga chiqadigan bo'lsak, imkon qadar birovlarga ziyon yetkazmasdan birovlarga ozor bermasdan, birovlarni sog'ligiga, birovlarni umriga zomin bo'lishlikdan avvalo barchalarimizni Alloh o'zi asrasin. Har bir inson yo'lga chiqar ekan pokiza niyat ila, ezgu niyat ila Allohim manziliga yetkazsin. Barchalarimizga ma'lum bo'lib turibdiki, mana qish fasli kelayotgan ekan, albatta yo'llarimizda ba'zi bir tirbandliklar, ba'zi bir tangliklar qolaversa, yo'l qoidalariga insoniy fazilat yuzasidan qaraganda bir-birovlarimizga bo'lgan hurmat, izzat-u ikrom, ehtirom ila yo'lda harakat qiladigan bo'lsak, avvalo o'zimiz va qolaversa boshqalarga ham zararimiz yetmas ekan. Albatta bugun tezlikni oshiradigan manzilimga tez boraman deb o'zini jonini xavfga qo'yib qolaversa, bir oilani sardori bo'ladimi, farzandi bo'ladimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar bir insonga ziyon yetkazadigan bo'lsak, bir umr nadomat va pushaymonliklar bilan o'tkazamiz. Shu uchun har bir inson, har bir mu'min musulmon dunyoga kelgan ekanmiz, imkon qadar qo'limizdan kelgancha insoniylik fazilati ila yo'l qonun qoidalariga rioya qilsak, albatta nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Zero Xudoy taborak va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytdi. Astaezu billah, summa latus'alunna yawma idin 'anil na'im. Sadaqallohu al-azim. Ya'ni Xudoy taolo qiyomat kuni har bir ne'mat bergan ne'matini savol berib so'rar ekan. Shu ne'matimni shukrini ado ettingmi? Mana shunday bir ulovni senga taqdir qilib, Alloh taolo bir mashinasi bor inson shunday bir ne'matdan bahraman bo'lib turibdimi? Uni shukrini ado qilsin. U bilan birovga ziyon, zahmat yetkazmasin. Albatta, faman ya'mal mithqala zarratin khayron yara va man ya'mal mithqala zarratin sharron yara deb Alloh Qur'oni Karimda marhamat qildi. Zarracha qilgan yaxshi amalimiz uchun Alloh ajru mukofotlarini va zarracha qilgan gunohu ma'siyatimiz uchun Allohni g'azabi, Allohni mana shunday itobiga duchor bo'lishligimiz bu haqiqat ekan. Alloh barchalarimizni yo'llarimizni ravon aylasin. Har bir inson yo'lga chiqar ekan sog'u omon oilasiga, sog'u omon manziliga yetishligini Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga nasib ro'za aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu.